assalomu alaykum aziz do'stlar 2021 yil super kontrakt narxlari dtm nuqta uz saytida hali rasmiy e'lon qilinmadi lekin bizda mana 2020 ming yilda super kontrakt narxlari bor lekin 2021-yildan xudo xohlasa kop farq qilmaydi uzogi 10% foiz degan taqdirda ham 1-2 million farq qilishi mumkin o'n million bo'lsa 11 million 12 million bo'lishi mumkin nari borsa undan oshiq bo'lmaydi xudo xohlasa endi qarang super kontrakt narxlari kelsak masalan birinchisi mana pedagogika matematika va informatika yo'nalishi bo'lsa masalan bir ballgacha yetmasa sakkiz million olti yuz ellik yetti ming so'm to'lar ekansiz e, mayli sakkiz million emas bu yil o'n million bo'lsin masalan tasavvur qiling o'n million bo'ldi mana bir ball yetmasa o'n million ekan endi bir balldan ikki ballgacha yetmasa o'n ikki million o'n uch million bo'lishi mumkin savb bilan ikki baldan uch balgacha o'n besh millionlar ekan uch baldan to'rt balgacha o'n yetti million debdi o'tgan yliku baribir a bu yil yigirma bo'lishi mumkin uzoq undan qimmat bo'lmaydi shunga nisbatan hisoblasangz bo'ladi demoqchiman lekin ellik olti baldan ellik olti yettidan past ball to'lagan bo'lsangiz bu ellik millionlar bo'lib qolishi mumkin chunki o'tgan yili qirq olti million bo'lgan ekan hamda mana ellik oltiyu oltidan esa to'qson ikki millionga chiqib ketgan narxlar ko'rib turibsiz mana quyidagi matematika informatika fizika astronomiya kimyo biologiya geografiya va iqtisodiyot bilim asoslari tarix tasviriy san'at va muhandislik grafikasi pedagogika musiqa ta'lim professional ta'lim ta o'zbek tili adabiyoti ona tili va adabiyoti xorijiy tillar keyin chaqiruvga qarab harbiy ta'lim milliy g'oya va xullas shular mana quyidagi jazollar hammasi narxlarni ko'rib turibsiz bu yil bir ikki million farq qilishi mumkin sotib o'taman endi davomini ko'ramiz qarang mana bu yoqda yana qolgan fakultetlar keltirilgan maktabgacha ta'lim va hokazo mana ekranni to'xtatib to'xtatib bemalol narxlarni ko'rib olsangiz bo'ladi endi ikkinchisi mana qarang gumanitar fanlar ekan gumanitar fanlarga masalan e mana filologiya va shular keltirilgan bir uch sekund uch sekund to'xtaymiz keyingilarga o'tib ketaramiz и mana tabiiy fanlarni yaqinlashtiramiz endi <coughs> gumanitarni ko'rdik mana matematika va tabiiy fanlar ko'ryapsiz o'n yetti million ellik yetti million bir yuz o'n besh million to'rt ballgacha yigirma million ekanda uzog'i to'rt ballgacha mana xushidbek kanalida tayyorlangan bu rasmiy hisoblanadi ho'p keyingisi mana mana e sa bu yog'i yana bularni ko'rishingiz mumkin и mana bunisi san'at instituti bo'lsa kerak menimcha ko'rib turibsiz narxlar unchalik qimmat emas chunki institutga nisbatan bu qimmat narx deb hisoblayman to'g'risi mana misol uchun tasavvur qiling yigirma million masalan sizga to'rt ball yetmadi yigirma million a yigirma millioninizi o'n ikkiga bo'lsangiz adashmasam bir million olti yuz oltmish olti minglardan tushadida bir olti olti ketsa kerak endi bir million olti yuz birmillion yetti yuz ming bir oyga bir million yetti yuz ming bilan institutga kirish juda zo'rku yigirma million to'laysiz bo'ldi institut talabasi bo'lyapsiz bu hammaga ham nasib qilmaydi kimdar umuman bal to'playolmagan baribir institutga kirgan bola bilan institutga kirmagan bolani baribir farqi bo'ladi azizlar shuning uchun yigirma milliongacha maslahat shaxsiy maslahat to'lab maslahat berardim shuning uchun baribir institutda o'qigan degan nom bo'ladida baribir oyiga bir million olti yudan tuhyapdibaribir bohqa narsagaham yeb ichishga bi million olti yuz in o'qili yuborasiz shuning uchun to'lab olisingizn tavsiya qilardik bir million olti yuz mingn tushyapti oyga a birora qarz olib bo'lsa ham tolab baribir kerakbirdan million to'lamaysiz masalan ikkiga uchga yoki to'rtga bo'lish imkoniyatlari mavjud bo'ladi albatta davom etamiz mana bu yog'i islom shunoslik instituti mana ko'rib turibsiz hamda iqtisodiyot mana bojxona ishi eslatib o'taman bu rasmiy hisoblanadi o'tgan yilgi xushidbek kanalidan olingan keyin mana bu buyog'i bu sohalarni ham ko'rishingiz mumkin xulas gaplarimni o'ylab ko'ring nima qilib bo'lsa ham pul topib o'qishga kirish kerak man o'zim shaxsiy maslahat berardim bu yigirma millionbaribir tayrlanaman desagiz ham o'n million ketadida to'g'risida teyyirlaman desani ham baribir ushta to'rtta andano'qiysiz o'n million ketadi xudo e, biladi e, keyingi yil qanaqa fandan bo'ladi nima bo'ladi uni hech kim qanaqa heş, savol tushadi yangi çad, adabiyotdan tushadimi eskadan tushadimi hech kim kafolat berolmaydi shuning uchun tinchgina nima qilib bo'lsa ham bir yigirma million nima bu endi ta'lim sohasida hech nima pul emas deb hisoblayman aytadiki eng yaxshi investitsiya ta'lim yo'lida kiritilgan investitsiya hisoblanadi ertaga baribir pulingizni chiqarib olasiz xudo xohlasa sga kirib bu mayda juda yam mayda summa bo'lib qoladi qoladiinflatsiya hisobi bor keyingi yil masalan bu yil yigirma million to'lasangiz keyingi yil ham yigirma million to'lamaysiz keyingi yil el qatori sakkiz milliondan to'laysiz shuni ham e'tiborga oling yana ayrimlar bo'ladi o'g'lim qo'y keyingi yil topshirasan deb yo'ldan urish kerak emas yigirma milliongacha yani bir yil umrni yo'qotganda yigirma million to'lab yuborishni man afzal deb bilaman rostdan endi qirq olti ellik million bo'lsa lekin maslahat beraman qaytib o'qigani yaxshi yana oilaviy sharoitiga qaraydi albatta yigirma milliongacha lekin shu gapim ikkilanmasdan to'lab to'lah kerak davomini ko'ramiz mana do'stlar agar masalan sizlarda videoda masalan nima desa masal, bo'ladi sal ko'rish noqulay bo'ladigan bo'lsa man buni pdf variant variantini bo'lmasa video ostida qoldiraman pdf variantini pdf variantini bemalol man telegram kanalda qoldiraman albatta video ostida linki bo'ladi man prosta nima demoqchiman qanaqa odam yug'ishni telegram kanal qoldirmoqchi emasman yuklab olish uchun ozi ko'p odam yo'q o'nta odam bor rosi bir foydali video bo'lsin deb chiqaraman sizlarga yani nimaga telegramda noto'g'ri tushunmanglar telegram kanalda qoldiraman linka esa shu videoni tagida bo'ladi xudo xohlasa mana oltinchi betga keldik agar e, aytib o'tganimdek videoda ko'rish noqulay bo'lsa biz pd variantlarini video ostida qoldirib o'tamiz shularga e, e'tibor berishinglarni xohlardim mana e'tibor beryapsiz insitutlar ham institutlarga qarab ham narxlar o'ynayaptiz ayrim nstitutlarda mana 20 million o'n besh million o'n uch million har xil bo'lib turibdi manimcha birga asam bizni jadvalimiz tugab qoldi o'zi yettita betni tashkil etar ekan manimcha hammasini ko'rsatdim xudo xohlasa qanaqadir savollaringiz bo'lsa endi qo'ldan kelgancha end harakat qilaman ja yuz foiz javob beraman demaymanu man hamenddsman albatta shularga qarab yigirma milliongacha o'sha gapni qaytaraman to'lab yuborishingizni tavsiya qilaman bir yil umrni bekorga yo'qotmang baba batro'n million ketadi takitak qayta to'lab yuborganingiz afzal hisoblanadi uydagilari to'g'ri tushuntiring masalan kimda sharoit bo'lmasligi mumkin lekin kimdandir qarz olsa bo'ladi oyiga bir million olti yuzdan tushyaptida o'ylab qarasagz endi masalan uyagilarigiz bir million yordam qilsa yana o'ziz ham ishlab bir million topsangiz ikki million to'g'rimi ikki million bo'lsa bir million olti yuz si yigirma qariz olasiz kimdandir to'lab yuborib keyin buyog'ini bu narsa qilsangiz bo'ladi do'stlar asosiysi o'qishga kirish kerak o'qishga kirsangiz baribir ertaga davlat ishlarida baribir ishlasangiz bo'ladi baribir kelajak borda keyin institutni farqi yo'q masalan ayrimlar aytadi ey institut rasvoy ekan instituting bo'lmaydi u bu deyishadi shu rasoy institutga desa ham o'zing kirolmayapsanku to'g'ri masalanda ko'plar kirolmayaptiku shunga u institut masalan hal qilmaydi ko'p narsani rasvoy institut u bu deb yerga uradi mana mashhur odamlarni ham qarang oddiy institutlarda o'qigan to'g'risida ja zo'r zo'r alrda o'qimagan ertaga masalan davlat davlata ishlamoqchi bo'lsangiz ham bu institutiz muncha muhim emas asosiysi siz oliy ma'lumotli degan nomingiz bo'ladi baribir bitta man to'g'risi bir boshqacha qarayman oliy ma'lumotli degan baribir bizda yaxshi qaraladi shuning uchun yigirma milliongacha man yana takror takror aytaman nima qilib bo'lsa ham qayoqdan bo'lsa ham to'lashingizni tavsiya qilaman endi qirq ellik millionlarga manhech nima deyolmayman i oilaviy sharoitigizga qaraysiz lekin oilaviy sharoitingiz yomonroq bo'lsa ham nima qilib bo'lsa ham yigirma milliongacha to'lashingiz kerak chunki talababu baribir o'qishi kerak ertaga keyingi yil yana inflyatsiya hisobida narxlar oshadi va boshqa boshqa qiynalasiz bu yil nima qilib bo'lsa ham kiring xullas boshqa gapim yo'q salomat bo'ling